Dasturimiz davom etadi. Poytaxtning Uchtepa tumanidagi maktablardan birida 9-sinfda tahsil oluvchi o'quvchi mashina o'g'irlaganlikda ayblanib, sud qilindi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Shuncha zarar to'plamiz, shuncha jarima to'lamiz. Otasining boshini egib tengdoshlari oldida uzr so'ratishga majbur qilgan o'quvchi mashina o'g'irligida ayblandi. O'sha kuni ham uydan chiqib ketganining sababi akam bilan amakisi bilan shu tema to'g'risida talashib anaqa qilganlarda bu arazlab chiqib ketgan. Qachongacha shunaqa qilasan bo'ldi yig'ishtirgin deb anaqa qilib tarbiya chaqirib anaqa qilganlarida. Arazda chiqib ketgan payti bo'lgan ekan o'shanda. Uchtepa tumani Jurjoni mahallasida yashovchi 25 yoshli haydovchi tunda uyi oldida qoldirgan mashinani tongda topolmagan. Mashinani yo'lga aniqladim. Undan keyin o'sha Brizikka raqamiga telefon qilib, ishchilarga murojaat qildim. Murojaat qilgandan keyin, chamasi 10 daqiqalardan keyin mashina topildi. Men otam bilan birga kelib, shu mashina olib kelib ko'rdik. Mashina shu urilgan ahvolda edi. Unga tegishli Lacetti avtomashinasi tumanning boshqa hududidan nosoz holatda topilgan. Uni olib qochib, boshqarib yurgan vaqtida nosoz holatga keltirib, Uchtepa tumani Fozilteppa ko'chasida joylashgan mehmonxona oldiga qoldirib ketganligi. Voyaga yetmagan o'quvchining qilmishi tumandagi maktab jamoasi ko'p dars qoldiradigan maktabning ichki ro'yxatida turadigan o'quvchilar ishtirokida muhokama qilindi. Sud avvalida sudlanuvchi hali bola bo'lsa, o'quvchining xatosi uchun og'ir jazolash, tengdoshlari oldida uyaltirish shartmi degan xayollar bilan turganimizda, prokuror va tumandagi voyaga yetmaganlar bilan ishlash komissiyasi ko'rsatmasi muhokamaga arzirli sabab yetarli ekanini ko'rsatdi. Mani o'zimni ham materialim bor edi, ixtisoslashgan maktabga qaytadan yopish sababi maktabda yana o'sha dars qoldirish holatlari juda ko'p. Maktab tomonidan, ichki ishlar tomonidan bizga materiallari kelyotib qaligacha. Necha marta bo'lgan? Necha marta mashina holatda mashina qochgansiz? Necha marta? Necha marta? 2 marta? Aniqmi? Aytaveraman, bu bekitish holati yo'q. Hojati yo'q uni bekitishga. Hamma biladi bu narsani. Kim aytdi? Bu uchinchisimi? Jinoyat fosh etilganda mashina ichidagi haydovchiga tegishli 3 million 300 ming so'm va 300 AQSh dollari miqdordagi pullar gumondor tomonidan ishlatilganligi aniqlangan. O'g'li yetkazgan zararni qoplab ulgurmayotgan ota esa bu galgi o'g'irligidan jabrlangan shaxs ko'rgan zararni bermagan. Jabrlanuvchi va guvohlarning ko'rsatuvlarini tinglab, jinoyat ish hujjatlarini o'rganib chiqib, ishda mavjud bo'lgan dalillarga baho berib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 454, 457, 460, 463, 465, 468, 467, 473 moddalariga amal qilib hukm qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 267 moddasining 1 qismida nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda aybli deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 267 moddasining 1 qismi bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 85 moddasiga muvofiq 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Hali maktab yoshida qayta-qayta sudlanib, bir necha bor imkon berilgan o'quvchining qo'llariga tengdoshlari oldida kishan taqildi. Mo'tabar Nurmuhammedova, Aydos Ermekbayev, Abdulloh Sultonxo'jayev, Toshkent.